Do'stlar, mana ikkinchi qismga ham xush kelibsiz. O, baliq, baliq! Yaxshi! Bitta baliq tutdim. Hoy. Hoy, imperator, pechkangdan foydalanib turing. Foydalanuv, do'stim. Qani? Qani, qani, qani pechkang? Ey, oy, ovqatim tugadi, butunlay tugadi. Hozir jonim ketishni boshlaydi. Tezroq pish, Man olma beraman, kim? Tezlash. Men yuguribman, bilaman. O'ldi. Voy, lord, yana o'ldingmi? Do'stim, Afsus. senga nima bo'lyapti? Olmani oldim, yedim. Va nihoyat, ey. Senlar ovqat bor joyga spawn qildirsanglar o'ynardim buni. Payqab qo'yib. O, baliq ham pishdi. Narsalaring qayerda? Ajoyib. Ajoyib. Ana endi yana baliq tutsak bo'ladi. Kimni joni ko'p bo'lsa, borib hamma skeletni chovib ketin. Uchta jon. Yo'q, ha, do'stim bor. Xo'p, do'stlar, videoni yana biroz to'xtatib turaman. Baliqlarni tutib olgach, yana yoqamiz. Xo'p, do'stlar, men wow degan bir kitob topdim. Knockback 2 va Unbreaking 3. Dahshat kitob, lekin uning uchun anvil kerak. Shuning uchun ham buni sandiqda qo'yamiz. Uning uchun menga taxta kerak. Taxta buzib olishim kerak. Non emas u, ko'paytirish asbobi. Qo'ylarni ko'paytirishdan foydalanamiz. Non yasab qo'yma. Qo'ylar ko'paymay qoldi. Qayiq yasasin. Nimaga? Menda qayiq bor. Men yana keladi, men yana keladi. Yana kerak, kerak. Ikkita sandiq yasadik. Yaxshi, baliq tushdi. Mana ikkita sandiq, do'stlar. Mening uyim chiroyli, chiroyli deb qo'sh. Hammaniki yering tagida. Просто mana bu yerga bitta blok yetishmay qolibdi. Yomon, yomon. Mana shu daraxt ham buzib olamiz. Bizga, do'stlar, kon kerak. Konsiz hech nima qila olmaymiz. Konsiz bir gadoydekmiz. Xo'sh, bu yerda chiroyli qilish kerak. Uning uchun esa bizga qum kerak. Kimga urug' kerak bo'lsa, men yonimga kelsin. Urug' barchada shunchaki o'smayapti-da. Yaxshigina qum olib oldim menimcha, menimcha yetadi, yetadi, bo'ldi qil, yetadi. Yetadi qil. Voy la'nati. Voy la'nati. Mening boyagi zaharli boriqlarim toporga aylanib qolibdi. Shunaqangi. Da, to'xtadi. Xo'sh, knockbackni solib qo'yamiz, bizga kerak. Menga olib kel. Yemoqchimisizlar hammasini? Nimani? Baliqni? Yo'q, ey, kitobni olib kel menga. Kitobnimi? Menda 6 ta daraxt urug'i bor, barchasini ekishim kerak. Menda 26 ta. Oh, bo'ldi. Bizga kon kerak, короче, do'stlar, kon. Men orolni tekislayman. Xo'p, do'stlar, men videoni kon topsamgina yoqaman. Xo'p, do'stlar, bu yerda men do'stlar, bu yerda men temir topdim. Temir. Da, temir. Pastga qarab qazaver, to'g'ri qilibman. Bu yerda temir topdim, yaxshi. Do'stim, pastga qarab qazima, lavaga tushib ketishim mumkin. Menga po'xo'y Minecraft qonuniga tupurganim bor. So'kinish mumkin emas deding-ku. Video yoniqmi? Ha, yoniq. Xo'p, do'stlar, redstone, серьезный. Yaxshi, yana baliq. Bedrock? Серьезно? Bedrock. Ha, bedrock. Bo'pti, tepaga chiqamiz. Har holda temir topdim-ku. Deb aytdim. Bu temir menga anchaga yetib qolishi aniq, do'stlar. Nechta? 5 ta. 5 ta temirim bor. Ajoyib. Tepaga qarab chiqish esa sal-pal yoqmayapti-da. Qancha vaqt ketdi bu yerga? Kelinglar, ishlarni bo'lishib olamiz. Kimdir resurs to'playdi, kimdir temir to'playdi, ya'ni ruda, kimdir baliq, ovqat. Man baliq. Okey. Barchaga berasan. Tekshirayman. 8 ta baliq bor. Men esa endigina tepaga zo'rg'a chiqdim va tun bo'lyapti. Oy, Men keyingi topgan temirlarni uchta bo'lamiz. Uchga. Uchga qanaqa qilib? Nechta? Beshtami? Da. Bo'pti, baliq kelishini kutaylik, balki hozir kerakli narsa tushib qolar desam, yana o'sha la'nat baliq tushdi, zaharli degan. Menga ham tushganda qancha joningdi o'zi? Hammasini. Отправление. Menga yedirmoqchi menga. Bo'pti. Suyak tushdi. Suyak? Da. I. Bitta suyak. Oh, Men ochlikdan o'laman hozir. Meni suyakimni olibsan. Kimdir ovqat bersin menga. Bu yoqqa kel. Mendir. Senga, do'stim. La'nati. Qorong'ilikda ko'rinmayapti. Bo'pti, do'stlar, videoni biroz vaqtga to'xtatib turaman. Xo'p, do'stlar. So'kinma, do'stim. Videoni so'kinma. Odamlar nima deb o'ylaydi? Hech nima deb o'ylamaydi. Habibi. Bo'pti, bir nechta daraxt qo'yamiz. Короче, hammasini qo'yamiz va факел qilib olishimiz kerak. Men kichkinagina port ko'rdim, o'sha yerga qo'yishim uchun. O, mana. Bu tarafda Meni Bettarim bu. Bu yerga esa temirlarni qo'yamiz boyagi. Ikkita ko'mirni ham oldik. Ana endi Короче, sizlarga ovqat pishiryapman. Ajoyib, barchaga ovqat tarqatibchak. Men esa bu yerda portimni yakunladim. Pishgan baliq. Ana bo'ldi. Ana endi biz orolni yoritsak ham bo'ladi butunlaycha. Mana shu yerga bitta bo'p tozalashni butunlaycha yoritolmas ekanmiz. Mana shu ham yetadi. Nima? Salom hammaga. Ovozda aytsang ham bo'lardi. Просто yoshim keldi. Ne? Ochlikda o'lmasimdan hoziroq ovqat olib kel yonimga. Xo'p, mana do'stlar, yana 4 ta ovqat ye yoki kel. Qanday qilib boraman? Kel. Kelolmayman. Kelolmasam men bilmayman. Butun orolni yoritdim deyarli. Bo'pti, Endermenga yana bir marta duhoyamiz. Дух im ko'p. Yesang hali chekmagun. Qarading. Yo'q, qaraganman yo'q edi. Lekin o'zimdan o'zi keldi. O, mana bu noyob narsa desa ham bo'ladi. Sababi bu yer blok. Agar buni shunday qilib bitga qo'yib yuborsam, noyob narsa yo'q. Sababi buzsang oddiy yer bo'ladi. La'nati. Nimaga qo'ydim o'zi? Nima yaxshi? Nima yetdi? Nima deydi uni? Taxta yetdi pishirgan. Hamma qilib biz yana baliq tutamiz. Короче, men ketdim. Qayerga? Nima deydi uni? Onga. Kon topding. Oy, la'nati. La'nati spider. O'zimcha. Hozir ikkimiz ham navbat yetmasdan o'lamiz. Bo'ldi, spiderni hal qildik. Ana endi tepaga chiqsak ham bo'ladi. Eh, shu urug'lar tezda o'ssa edi. Zombi? Salom, zombi. Qanaqa qilib nima deydi? Nima deydi? Nima deydi? Anavi ko'mirga aylantirsa bo'lardi. Taxtanimi? Hı. Xo'sh, oddiy o'qni yoqsang ko'mirga aylanadi. Nimani Oddiy yoqsa? daraxtni. Daraxtni. Taxtaga aylantirilmagan daraxtni. Ha, yaxshi. Rahmat. Xo'p, mayli, yana baliq tutishni boshlaymiz agar xalaqit berishmasa. Menda daraxt yo'q ekan. Qazib ol. Hozir. Orolning katta-ku. Bilaman. Eng katta orol bizada, do'stlar. Lordda boshqa hech kimda bunaqa katta orol yo'q. Keyingi qismlarda orollarga sayohat qilamiz degandik. Keyingi qismlarda hech qayerga sayohat bo'lmaydi. Sababi yo'qotib qo'ysak nima bo'ladi? Yo'qotmaymiz. O'lamiz yo'qotsak, o'lsak yana qaytamiz. Menda 5 ta temir bor. Unga bitta qilich va bitta кирка yasayman. Men osmonga bloklar bilan belgilab qo'yaman uyimni. Uni uzoqdan qanday qilib ko'rasan? Yaqinlashsak ochiladi, shunda ko'ramiz. Sizlar ham shunday qilinglar. Maslahatim, unday qilmang. Nimaga? Bo'lmaydi. Nimani bo'lmaydi? Yoqiladi. Bile, boyadan beri kutyapman, lekin baliq yo'q. Oy baliq, jonajon baliq. Nimaga yo'qsan? Bo'pti, biroz kutamiz. Xo'p do'stlar, barchaga xayr. Keyingi qism uchun 5 ta like.